Recep Ayvan Nazire degen kızım. Aha. Şu da işlerdi. Bana üyde balları kap gitti ilk de. O olma kızı. 5 yaşar bir tanesi, bir tanesi 13 yaşar. Şu bir mata, şu bol şu. O sene hiç kim kegenem yok üye. Haber alganem yok. İşçiler işleş gerek bulgen mi oşa vakitte? Yok ki mümkün bulmagen. İşleş gerek bulmagen bunlar. Bu mecburi işe çıkıp birkaç kız var gende. Mecburi kim işe çıkar gende bunlarda? Bunu Kocaeli'de çıkar gende. Bu burada çeng şu yüzesine hem yüzünü yapken halde durup şu tepeden ala uçuşup gende. Balantdan olov tushib kelgan, keyin baqir chaqir yuzasidan hamma jon talozasida qochgan. Shu yuzim kuygan, qo'lim kuygan. Qo'lim hozir og'ir ahvol, og'ir holatda. Tergov paytida bizni tergovga olib borib, shu davoyimiz yo'q deb qo'ydirib, bizni aldab chiqib olib kelgan. Oyliklarimizni ham o'zimiz hisobimizdan bizga yordam o'tkazgan. Özümüzü balnişliğimizde, özümüzü bölüp bölüp ötkesi birgen. Otanamdan bölük. Lekin otanamdan bakıştı örneği otanam menge karaydı. Hazır su cereyanı bölü yaptı. Su cereyanı da asası yapılan uçlarda köretkenimiz yok. Şu özümüzü okşagan küçükine adamlarda ayıbdar kürset koyu yaptı. Yemi için kepken. Yaşlandırdı. Mel kepken yemi için. Bana ağzına. O'zbekiston fuqarolarini mana qaranglar ahvol. Kamerada qanchalik bilmadik, lekin men yonida turibman, men dahshatga tushyapman. Bu yerda ko'proq tazyiq o'tkazilgan. Chunki o'sha inspeksiyaga kelgan har bir tergovchi, deylik tepadagi o'tirgan boshliqlar hammasi buni oldiga chaqirib, tinmasdan dokument so'ragan. Dokument so'ragan, bosim o'tkazgan, kerak bo'lsa 8 ta odam ko'rgan guvohlar joylar borki, o'sha boshliqlar yuziga Diyalan otvorgan joylari ham bor ekan. Sen yopasan shu narsani deb. O'sha yerda kutib o'tirdim-da, eshikka qarab turmush o'rtog'im olib chiqib qolar o'sha yerdan deb ikki ko'zim qarab o'tirdim-da, nachalniklarga, rahbarlariga telefon qilaman, hech qaysi bir javob bergani yo'q. Ustasi, masteriga telefon qilganimda telefonni ko'tarib, menga turmush o'rtog'ingizni berib qo'ydik degan xabar keldi. Angren shahar shifoxonasiga yetkazib olborgan. Orqasidan ularni orqasidan hech qaysi rahbarlar bormagan. Ularni shunday skoriyda olib borib tashagan. Ular bilmaganda daje yoqda odam bo'lganini bilmagan ular yoqda. Pajarniylar kelib, hamma yoqni bartaraf qilib, o'tni bartaraf qilib o'chirgandan keyin 3 kishini jasadini topgan u yerda. 30 yoshida vafot etdi. 2 nafar farzandim bor. Turmush o'rtog'im mashinaqa bo'lib qolganda ham shukr qilardim-da. Ujichi kelmaydi uji bizikilar uji kelmaydigan bo'lib ketdi-da. Bolalarim so'raydi uji, dadam qani? Deb men ular savoliga javob berishga qiynalaman-da vaqt kelsa. Dadam qani deb savol beradi. Qizim rasa so'raydi dadasini. Faqat xoz ayblanuvchi deb topilgan, nachalnik smen ayblanuvchi, keyin master ayblanuvchi deb topilganda 3 kishi. Boshqa rahbarlar uji yo'q. Sud jarayonida ham mana ana gapiraylik desak. Nimani evaziga? Birinchidan Qozog'istonning ko'mirida mana hozir o'shani 2019-yildan hozirgi kungacha 7 marta yong'in sodir bo'ldi. 7 marta. Qolaversa bizni valyutamiz nega chetga chiqish kerak? Nega o'zimizni Angrendan ishlab chiqarilgan ko'mirlarni imkon darajasida foydalanmaymiz? Qozog'istonlik investorlarimiz, Qozog'istonlik fuqarolarimiz bu issiqlik energiya stansiyasini sotib olgandan keyin Qozog'istondan bo'lganligimi, Qozog'istonning ko'mirini sotib olish yoki bizni valyutamizni chetga chiqarishmi? Ularning maqsadi nima o'zi? Assalomu alaykum. Bizni kuzatgan ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, biz mana hozir bizning assotsiatsiyamizga kelib tushgan bir qancha Angren, yangi Angren deylarda ges, yangi Angren gesida yaqindagina mana yong'in sodir bo'lgan, mana bir haftalar bo'ldi chamasi. Bundan
7 oy oldu nam. Ona 2019 yıldan hozirgi kungacha investorlar sotib olgan bo'lsa, Qozog'iston fuqarolari sotib olgan va mana shu natijasida 2 yil ichida 7 marta 8 marta 7 marta yong'in sodir bo'lgan. O'shandan mana kuni 6 oy oldin yaqindagina juda bir ta'sirli yong'in sodir bo'lib, bunda bir nechta fuqarolarimiz hayotdan ko'z yumdi. Buni natijasida mana shu fuqarolarimiz zarar ko'rgan, jabrlanuvchi fuqarolarimiz aynan hozirgi kunda bizga blogerlar assotsiatsiyasiga yozma ravishda murojaat qilishdi. Shu murojaatni o'rganish maqsadida har bir fuqarolarimiz bilan yurib jurnalistik surishtiruv o'tkazish maqsadida o'zlari bilan suhbatda bo'ldik. Qani otaxon, o'zingizni bir tanishtirsangiz. Men o'rgan qizim dadasi bo'laman. Qizingizning familiyasi kim edi? Shu yerda ishlarmidilar? Shu yerda ishlardim. Rijabayon Nazira degan qizim. Aha. Shu yerda ishlardi. Mana uyda bolalari qolib ketdi ikkita. O'g'ilma qizi 5 yashar, bittasi 13 yashar. Uy yo'q, joy yo'q. Mana yurtimizda. Nima qilasiz boshqa? Qamaldim domga ish qaysi bittasi kelib, yerdaman qimmati qarashmaydi ham. Xabarim olmayapti obshi. Kelmayapti-da. Xabar olish ham. Shu Gresdagilar. Gresda borib shunday yong'in sodir bo'lgandan keyin qizingiz hayotdan ko'z yumganda biror tasi shu rahbariyat tomonidan Gres rahbariyatlari tomonidan biror tasi borib xabar olishdimi sizlardan? Bizda ana shu xo'jayini bor qazaq. Shu bir marta shu bo'ldi shu. O'shanda hech kim kelgan ham yo'q uyga. Xabar olgan ham yo'q. Sizni takliflaringiz qanday? Ularga nima demoqchisiz siz? Men ularga deyishim shu menga yordam qilsin. Men domlarni qilib bersin dedim. Remontini. Ikkita bola qolib ketdi bu yerda. Har kim yig'laydi opam deb. Qizingiz necha yil bu yerda ish faoliyat yuritgan? 2 yildan beri. 2 yil ishlagan. Ha-ha. Og'ir ishida, og'ir ish. Ishi og'ir edi. Marhamat, siz o'zingizni tanishtiring. Men Rejibayev Doston. Marhum Nazinani ukasi bo'laman. Shu yangi angrenesda ishchi bo'lib ishlayman. Shu korxonamiz nomidan moddiy yordam so'rab qilmoqchimizda. Siz shu yerda ishchi bo'lib ishlaysiz, ha? Ishchi bo'lib ishlayman men. Necha yil ishladingiz? 5 yil ishladim. 5 yil ishladingiz. 5 yil davomida aynan necha qaysi yillarda bu yong'in tez-tez sodir bo'lib turadimi? Shu bizga qozoq investorik olgani uchun kirishdi. O'shalar ko'mir olib keladi-yu, qozoq. Qayerdan olib keladi ko'mir? Qozog'iston ko'miri. Yong'in chiqqan paytda ishchilar ishlash kerak bo'lganmi o'sha vaqtda yoki mumkin bo'lmagan? Ishlash kerak bo'lmagan ular. Bu majburiy ishga chipga chiqib yuborganda hammasi. Majburiy kim ishga chiqargan bularni? Buni xo'jayinlar chiqargan. Ha, shu Gres rahbariyatlari, yangi angren Gres rahbarlari rahbariyati majburiy ishga chiqargan. Lekin bu yong'in oldidan cho'g'i o'chmasdan yangi ishchilar yana ishni faoliyatini davom ettirgan. Shundaymi? Shunday. Assalomu alaykum. Men Sirojiddin Fotga Sanjarovich. 1989 yil 21 avgustda tug'ilganman. Men shu Angren shahrining 2515 bir dahasida yashayman. Yangi Angren esida 2021 yil usta bo'lib usta lavozimiga o'tganman. 21 yilning yanvar kunlari, yanvar kuni shu ishga kelganimizda 20-chi. Ishga kelganimizda shu bolalarimni ishga qo'yib 5-chi blokka o'tganimda ishchi bolalarimni shu chang tushish yuzasidan ko'mirni chang tushish yuzasidan hamma yuzini yopgan holda turib shu tepadan olov tushib kelgan. Balantdan olov tushib kelgan, keyin baqir chaqir yuzasidan hamma jon talozasida qochgan. Shu yuzim kuygan, qo'lim kuygan. Qo'lim hozir og'ir ahvolda, og'ir holatda. Qo'llar, barmoqlar bukilmaydi. Ikkita barmoq hisobiga 4 barmoq, 8 barmoq ishlamaydi. Ikkinchi guruh mag'roraman. Tergov paytida bizni tergovga olib borib, shu davoyimiz yo'q deb qo'ydirib, bizni aldab chiqib olib kelgan tergovga. Hozir mana
tergovga qo'l qo'yib kelganimizdan beri bizdan hech kim xabar olmagan. Yani şu boshliq rahbariyatimiz umuman xabar olmagan bizdan. Va'dalarni bergandi, lekin xabar olmagan. Oyliklarimizni ham o'zimiz hisobimizdan bizga yordam o'tkazgan. O'zimizni balnishligimizni o'zimizga bo'lib-bo'lib o'tkazib bergan. 3 nafar farzandim bor. Alohida yashayman, bo'lak ota-onamdan bo'lak, lekin ota-onamni boqish o'rniga ota-onam menga qaraydi. Hozirgi ahvolda men 3 nafar farzandim bilan ayolim, ayolimni o'zimni ota-onam qaraydi. Ota-onam o'zimni oyligim o'zimdan ortmaydi, dori-darmonimdan ortmaydi. Qo'llarim hozirgacha og'riydi. Kunduzi ham og'riydi, kechasi og'rig'i kuchli bo'lib kuchayadi. Dorilar hisobiga shu kun kechirib yuribman. Shu og'riq qoldiradigan dorilar ichib yuraman. Hozir sud jarayoni bo'lyapti. Sud jarayonida asosiy ayblanuvchilarni ko'rayotganimiz yo'q. Shu o'zimizga o'xshagan kichkina odamlarni aybdor qilib ko'rsatib qo'yyapti. Aka, hozir meni sizga bitta savolim bor. O'sha tergovchilar O'zbekiston fuqarolari, shundaymi? O'zbekiston fuqarolari. Tenderda yutib olganlar Qozog'iston fuqarolari, shundaymi? Qozog'iston fuqarolari. Azizlar, mana o'zbek xalqi ko'rib turibsizlar, mana mutasaddi rahbarlarimiz uchun o'zini o'zbek xalqi umuman qadr qimmati yo'q. Chet eldan kelganlar mana holatini ko'ryapsizlar. Bu yerda hozir shunday gap bo'lyaptiki, kamera oldida shunday gapirishdi, hozir u odam gapira olmayman degan holatda aytdi, lekin ya'ni Qozog'istonda yutilgan, tenderda yutilgan qozoq fuqarolari, qozoq investorlari bu GESda yoqish uchun ko'mirlarni o'zlari olib kelishadi. Qozog'istonda shunday. Ya'ni o'sha aytilishiga qaraganda, o'sha ko'mir, ya'ni Qozog'istondan ko'mir kirib kelish boshlagandan keyin yong'in 7 marta yong'in chiqqanligi ma'lum bo'lyapti. Bu SSR davrida qurilgan GES asosan mana shu Ohangaron, Angren tog'konlaridan qazib olingan ko'mirga moslashtirilgan. Qozog'istondagi ko'mirlarni gazlanish holati yuqori bo'lganligi uchun menimcha yong'in kelib chiqyapti degan ta'minlar bor. Shundaymi? Mana hozir chekadagi akamizni ham ko'rib turibsiz. Akaning yuzlari ham kuyib ketgan, qo'llari ham, demak, qo'llari kuygan. Aka, ekranga ko'rsating. Maskani oling aka. Oling. Kepkani ham yeching, kepkani. Mana kepkani ham yeching. Mana azizlar. Ko'ringlar, mana O'zbekiston fuqarolarini mana azizlar ko'ringlar, mana O'zbekiston fuqarolarini o'zini o'zbek ichki ishlar xodimlari yoki yana boshqa prokuratura xodimlari balkim bu ish bilan shug'ullanayotgandir. Nima uchun o'zbek xalqini qadri o'zini yurtida yo'q? Biz hozir Rossiyada yurganlari, Qozog'istonda yurganlari qiynalayotganligini aytayapmiz. Ularni qo'yinglar, chet elda migrant bo'lib yurganlari qo'yinglar. Ular chet davlatda, boshqa davlatda ularni hukumat egalari ham boshqa. Lekin bizning hukumatimiz egalari o'zimizniki, o'zimiz qo'limiz bilan saylaganmiz. O'zimizni tergovchi o'zbek o'g'lonlarimiz bo'lsa kerak. Ular ham o'zbek tilida gapiradigan, o'zbek segmentida o'sha O'zbekistonda katta bo'lgan odamlar bo'lsa kerak. Nima uchun o'zbek xalqini bunchalik nima deydi, qiynab qadrsizlantirib, bunaqa yolg'on, mazushka xabar, bunaqa hujjatlar to'ldirib, ularni mana qaranglar ahvol. Kamerada qanchalik bilmadik, lekin men yonida turibman, men dahshatga tushyapman. Ichkaridagi yong'indagi holat, ular aytayapti, baqir chaqir bilan kim qayoqqa chiqib ketgan bilmaydi. Chiqib keta olmagan akani qizi olamdan o'tdi. Bu akani qizi olamdan o'tyapti. Bu yerda bir xalq uchun kimdir jon kuydiradigan kimdir bormi? Nima bu? Qanday holat? Mana bu yerda yana bitta opa murojaat qilgan, opa ham shu yerda turibdi. Opani eriga mana shu aybni, ya'ni sen bo'yningga olasan degan telefon orqali eshitgan. Bo'yniga unga qo'yilish kerak bo'lgan. Lekin bu aybni bo'yniga qo'yilishini bilgandan keyin, ham ayb o'sha odam yuklanishini bilgandan keyin bu fuqaro o'zini o'zi joniga qasd qiladi. Hozir ana shu haqda qisqacha sizlarga ma'lumot beramiz. Sizlar mana xuddi o'sha opamiz, ya'ni o'sha GRESda ya'ni inspeksiyadan kelgan xodimlar yoki tergovchi va hokazo shu mutasaddilar tergov boshlangandan keyin hujjatlar so'rash boshlagan va shu hujjatlari arzimagan bir parcha qog'ozlar orqasidan
ana shu odamga menimcha tushunishimizcha aybni yuklashga harakat qilishgan, to'g'rimi? Tushunishimizcha. Mana shu holatda siz o'zingizga ma'lum bo'lgan narsalarni aytib bering menga. Siz o'zingiz ham shu yerda eringiz bilan birga ishlagansiz, voqealardan xabaringiz bor. Nima bo'lgan holat? Holat bo'yicha aytmoqchi bo'lganim, xo'jayinim Shodiyev Sirojiddin 2003-yildan beri shu stansiyaga mehnati orqali hamma yaxshi tanigan va bilgan, mehnatni orqasidan non topib, halol peshanasi bilan ishlab kelayotgan bo'lgan. Mana shu halol, insofli, diyonatli insonlarni farzandi bo'lgan uchun insonlarni qadr-qimmatini tushirish uchun hech qachon u tepadagi xodim buyrug'isiz hech qachon farmoyish bera olmasdi. Hozir birinchi o'sha hozirda ham ta'ziqqa uchrayotganimiz o'sha sababdan, chunki sudda ko'proq meni xo'jayinimni so'z nima tilga olinayotgan ekan. Chunki to'g'ri, u odam hozir yo'q, hech kim o'sha narsani isbotlab bera olmaydi. Lekin u shuncha yil ishlagan bo'lsa, shu ishchilarini o'ylab, men ko'pincha o'zim ham guvoh bo'lganim, shu necha marta 7 marta yong'in bo'lgan bo'lsa, men har doim aytardim, siz o'zingiz ham ehtiyot bo'ling, xavfsizlik texnikasiga rioya qiling. Desam, men doim bloklarim yuvdirib boraman, tozalatib boraman degandi. Lekin qarangki, bu yerda ko'proq nimadan ketgan yong'in? Gazdan bo'lgan. Chunki 5-chi blok gazga moslashgan blok bo'lganda, o'shaning uchun bitta gaz chaqnashi, isvarka ishlari natijasida qattadir switch bor bo'lganda, o'sha natijasida bitta gaz chaqnab ketgan. O'shaning uchun u avvalo tepadagi buyruq bilan bu odamlar ishga chiqazilganini ham bilmagan. Birinchi hisobda. Ikkinchi hisobdan u narsani bilib turib, o'sha joyga yugurib kelgandagi o'zini umuman yo'qotib qo'ygan. Chunki bir-bir shu xalqi uchun, vatani uchun jonob joni bergan inson edi va qolaversa, shu uchta bolasini ham daje yonidagi mana shu bizni ham o'ylamasdan shunchalik o'zini vijdonini amriga quloq solib shu narsaga qo'l urdida. Lekin u narsani o'ylayman, orqasida bu yerda ko'proq tazyiq o'tkazilgan. Chunki o'sha inspeksiyaga kelgan har bir tergovchi, deylik tepadagi o'tirgan boshliqlar hammasi buni oldiga chaqirib, tinmasdan dokument so'ragan. Dokument so'ragan, bosim o'tkazgan. Kerak bo'lsa 8 ta odam ko'rgan guvohlar joylar borki, o'sha boshliqlar yuziga delani otib yuborgan joylari ham bor ekan. Sen yopasan shu narsani deb. Endi o'ylang-da, o'sha narsani o'sha vijdonli, insofli odamga shu narsa tuhmat narsaga chida oladimi? Shu bir umr o'sha vijdonini yig'ishtirib, boshi nima deydi, butun nimasini, mehnatini shu gres uchun sarflatdi. Men mehnatlariga, bilimlariga achinaman shu insonida. I orqada qolgan mana 3 ta norasida go'dagi bor. Endi ularga mehrini kim qaytarib beradi? Shu boshliqlar javob bersin. Nega endi oddiy arzimagan moddiy yoki ma'naviy yordamga kelganda ular o'ylanyapti. Mana men nechitasini xonasiga kirdim, bitta ishimni hal qilish uchun. Lekin birortasidan birorta jo'yali ish nima chiqqani yo'q. Natija hammasi orqaga tashlayapti. Demak, hozir tushunishimizcha rahbarlar o'sha boshqa fuqarolar ham mana aytayapti. Tergov jarayonida qo'l qo'ydirib olishganda, qo'l qo'ydirgandan keyin, imzo qo'ydirgandan keyin ularga hech qanday moddiy ham, ma'naviy ham yordam berilmayapti. Hattoki mana opamiz gaplarini ham eshitib turibdi. Oldilariga borib yordam so'raganda ham sizlarga demak hech qanaqangi yordam berishdan xabar yo'q. Endi men general direktor Astashovga kirganimda oyligim ozgina ko'tarib berdi, koeffitsient nimasi hisobi bo'yicha. Lekin vaziyatimni ko'tarishga kelganda o'ylanadi. Lekin faqatgina mana raisabez bo'yicha biz faqatgina pensiya tayinlangan bolalarimga. Boshqacha hech narsa sizga mumkin emas deyishyapti. Daje uyimga borib, o'sha boshliqlar biror marta xabar ham olgani yo'q. Men investorlar gapirmayman, men o'zimizni o'zbek odamlar haqida gapiryapman hozir. O'zimizni boshliqlar haqida gapiryapman. Chunki o'sha hamma dokumentga ular qo'l qo'yib, ko'mirlar qabul qilib olgan, o'sha O'zbekistonda odamlar ishlatayotgan aytganingizdek, o'zimizni boshliqlarimiz bo'ladi, shu atrofdagi boshliqlar. Undan boshqa biz investorlarga hozir taqamaylik gapdi. Chunki ular kerak bo'lsa, men uyimga borib holimni so'rab qo'ydi vaqtida-da kerak bo'lsa. Lekin mana shu boshliqlardan birorta sat chiqqani yo'q. Faqatgina o'zlarini olib qochib yuribdi, xonasiga kirib, men yordam so'ragan taqdirimda ham seni eringni hech kim osgani yo'q, o'zini o'zi osgandi, menga shunaqa qo'pol muomala qilishdi. Mana shu bizning boshliqlarimizni, o'zbeklarimizni oqibati. Azizlar, mana ko'rib turibsizlar, keyingi yillar davomida qandaydir rahbariyatlar tomonidan shu o'zbek xalqini qanday qilib, qanchalik, qayerda, nima qilib qiynasa ekan deb kim o'zlariga shunaqa boshqaruv tizimi joriy qilinganmi, xudo biladi. Nima uchundir shu o'zini rahbarlari o'zini xalqini qiynashga bel bog'lashgan bo'lsa kerak.
o'ylaymiz ki mutasaddi rahbarlarimiz buni inobatga oladi va mana shu qiynalgan fuqarolarimizni mana shu yong'in natijasida jabr ko'rgan mana shu oilalarni albatta hukumat o'zini himoyasiga oladi deb o'ylaymiz. Chunki konstitutsiyamizda ko'rsatib qo'yilgan davlatni birdan bir yagona boyligi bu uni xalqidir deb qo'ygan. Mana shu gesta ishlayotgan odamlar ham bizning xalqimiz. Ular ham bizning xalqimizning bir bo'lagi. Birinchi navbatda O'zbekiston Respublikasi prezidentiga men murojaat qilmoqchiman. Mana shu fuqarolarni sizga bo'layotgan murojaatini atroflicha o'rganib chiqasiz, e'tiborga olasiz deb o'ylayman. Xudo xolasa mana shu fuqarolarga albatta moddiy va ma'naviy o'sha yetkazilgan zararlar qoplanadi deb o'ylaymiz. O'zbek rahbarlarimizga ham insof bersin, iymon e'tiqod bersin. Assalomu alaykum. Men Amonov Oxun, 1991-yil, Ohangaron tumani, 5-to qishloqda tug'ilganman. Hozir yashaydigan joyim Angren shahar, Vafirg'ulom 32. 2020-yil 22-sentyabr kuni ishga kirganman, yangi Angren. Bizniki MCJ, energiya qozon tozalash. Oddiy ishchi bo'lib qozon tozalovchi ishga kirdim. 4 oy o'sha 13-yanvargacha 2-chi razryad bo'lib ishladim. 13-chi yanvardan shu razryad berdi ish boshqaruvchi uchun, nima deyiladi? Shunaqa ishga tushdim. 20 yanvar kuni shu ishga keldim. Ertalab vaqtda bilan keldim. Ertalab vaqtda Sirojiddin Fotki masterim. Keyin ishga tushdik. 4-chi blokka ishga qo'ydi. Undan keyin 5-ga qo'yasiz dedi. 5-ga qo'ydi. Rasmiy yana shu farmoyish asosida ishga qo'yildi. Biz shu blokka kirmasdan uni tushirib olishimiz kerak. Orada yong'in chiqdi. O'zimiz ham tushunmay qoldik. Baqir-chaqir qochdim. Ko'zimga ota-onam, oila a'zolarimdan boshqa hech kim ko'ringani yo'q. Shu darajada qo'rqqanimdan hozirgacha bor-borda asorati bor. Endi hozir siz nima haqida aytmoqchisiz? Rahbariyat boshqa tomondan bo'lgan holatlar yuzasidan nima ma'lumot bermoqchisiz? Rahbariyat nashanligim shu qaysoy qaysisini bilmayman, lekin Oxun dedi shunaqa tergov boshqatdan bo'lar ekan dedi. Yur dedi, borib kelaylik, to'rtalamni chaqiryapti dedi shu energiya qozon tozalash ishchilari, shu masterim, shu Rasul aka. Bordik, borganimizda tergovchi aytdi, sizlarni rahbarlaring menga chiqdi, короче, ana qo'yib oldik, davoim yo'q deb yozib berishlaring kerak dedi. Biz tushunmay qoldik dedi. Keyin moddiy ma'naviy yordam ko'rsatiladi dedi. Unaqa narsa ko'rsatilmaganda haligacha 4 million shunaqa dori-darmonimizga pul ajratgan menga. Qolganlarni bilmadim. Ha, demak siz rahbariyatingiz shu tergovga sizlarni aldab borgan. Tergov jarayonida ham tergovchilar ham sizlarni aldagan bo'lib chiqyapti. Shunaqa bo'lyapti. Tergovchi aytibdi, xohlasang yozinglar deyapti. Xohlamasang biz aytdik, bizning moddiy ma'naviy yonimiz jabrini tortganimizni chiqarib beringlar dedik. Bo'l chiqariladi dedi. Mana oradan 6 oy o'tdi, haligacha yo'q. Men mayli, hammasi qolib ketdi. Ertaga bizdan keyin mana biz jabrini tortib ko'rdik, o'lganlar bor. Uchta qattiq kuyganmiz mana misol. Bu qo'l bilan qayerga ishga boraman? Boshqa joyga ishga ola olmaydi. Borsam 2 kun ishlasam, javob so'rasam ishga olmaydi-da. O'zimizga hozir ishga qaytib kelganman, 2 oydan beri ishlayapman, ostona ishga qo'ygan. Bizdan keyin yana bunaqa narsa takrorlanishini xohlamayman-da. Kim javob beradi? Hech kim javob bera olmaydi-da. Javob beradigan bo'lsa aytsin, javob beramiz. Mana shu narsa takrorlanmasligi. Bu akamiz shuni nazarda tutayaptiki, mutasaddi rahbarlarimiz bundan buyog'ida ishlash jarayonida texnika xavfsizligiga rioya qilgan holatda insonlarni, mana shu yerdagi ishchilarni xavfsizligini o'ylagan holatda ishlashligini, ya'ni bunday holat qayta kelgusida qayta takrorlanmasligini iltimos qilmoqchi bo'lyapti, shundaymi? Xuddi shunday. Tushunarli, rahmat sizga ham. Salomat bo'linglar. Mana o'sha yong'indan jabr ko'rganlarida yana bir fuqaro o'zi o'sha bo'lgan voqea haqida bilganicha bizga hozir aytishga harakat qiladi. Imkon qadar batafsilroq aytishga harakat qilsangiz. Assalomu alaykum. Meni ismim Qayumova Sevara. 2013-yil Yangi Angren ESiga ishga kirganman. Hozirgi kunda kichkina farzandim borligi uchun dekretdaman. Turmush o'rtog'im Qayumov Abdurahim Vostok Energiya to'pli izolyatsiya xodimi bo'lgan. O'sha yerda 2014-yil ishga kirgan. O'sha kuni 2021-yil 20-yanvar kuni men ertalab
sağ salamet işge jo'natgan ben saat 1'de menge korxona tomonidan telefon qilinib yetib keling hocayiniz kuyup kaldı degen haber geldi. Ben u yerga sraz yetib bordim. Ben saat 1:30'da o'sha korxonadaydim, esdaydim. Bizga hiç qanaqa ma'lumot berilmadi, ichkariga kirgizilmadi. Biz so'raganimiz sari ular bo'lgan voqeani yashirdi-da. Ular yaxshi, yaxshi olib tushyapmiz, yaxshi dedi. Men o'sha yerda kutib o'tirdim-da, eshikka qarab turmush o'rtog'im olib chiqib qolar o'sha yerdan deb ikki ko'zim qarab o'tirdim-da. Nachalniklarga, rahbarlarga telefon qilaman, hech qaysi bir javob bergani yo'q. Soat 17:00'larda ustasi masteriga telefon qilganimda telefonni ko'tarib menga turmush o'rtog'ingizni berib qo'ydik degan xabar keldi. Men ishonganim yo'q. Men shunaqa dahshatli holatga tushdim. Meni keyin ular uyga olib kelib qo'ydi. Bizdan keyin biz ketganimizdan keyin 3ta o'sha kuyib ketganlarni Angren shahar shifoxonasiga yetkazib olborgan. Orqasidan ularni orqasidan hech qaysi rahbarlar bormagan. Ularni shunday skoriyda olib borib tashagan. O'zimiz oila a'zolarimiz yoqqa borib, shaxsini aniqlab, o'sha yerdan tayyor qilib olib keldi. Biz daji ko'rganimiz yo'q ular qanaqa holatdaligini. Bizga aytdi, 100% dalolatnomalar ham keldi, 100% termik kuyish dedi. Bu narsani o'zlaringiz tushunib olsalaringiz kerak. U yerga ular o'sha kuni 20-yanvar kuni ishga qo'yilgan. Biz eshitishimiz bo'yicha naryad bo'lmagan. Naryad asosida ishga qo'yilmagan ular. Ustalari ham, masterlari ham kontrol qilmagan. Bular o'zlarini jo'natib yuborgan yoqa. O'zi blokka 3 sutka sovigandan keyin kirgizish kerak-da, 3 sutka o'ch holat bo'lib sovigandan keyin ishga qo'yish kerak bo'lgan bularni. Uje 1 sutkadan keyin kirgizib yuborgan yoqa, ishga qo'yib yuborgan uborkaga. Demak, hozir siz aytmoqchisizki, u yerga o'sha bu fuqarolarning kirishi, ya'ni texnika xavfsizligiga qoidalariga rioya qilmagan holat, ya'ni nazorat qilinmagan holat, 3 kundan keyin kirish kerak bo'lgan joyga 1 sutkadan keyin kirgizishgan. O'sha yoqqa sovutmasdan kirgizib yuborganda o'sha yerga bizga shunaqa xabarlar keldi, sovutmasdan kirgizdi. Ular yoqda kirgandan keyin shu portlash yuzaga kelib, o'sha yerda shu 100% kuyib o'sha voqea joyida vafot etgan. Ular bilmaganda daje yoqda odam bo'lganini bilmagan ular yoqda. Pajarniklar kelib, hamma yoqda bartaraf qilib, o'tni bartaraf qilib o'chirgandan keyin 3 kishini jasadini topgan u yerda. Keyin shaxsini aniqlagan ular keyin kirib, ana o'shanda Vostok energiya to'pli izolyatsiya xodimlari bo'lib chiqqan 3 kishi. Masalan, turmush o'rtog'im 1994-90-yilda tug'ilgan, 30 yoshida vafot etdi. 2 nafar farzandim bor. Katta farzandim endi 6 yoshga kiradi, kichkinam 1 mart kuni 2 yosh bo'ldi. Menga investorlar tomonidan sraz ertasi kuni kelib xabar oldi, investorlar yordam berdi, yordam. Men so'rardimki, bulardan rahbarlardan insofi bo'lsa, vijdon bilan bolalarimiz qolib ketdi yetim, yordam bersin voyaga yetguncha, qo'llaridan kelgancha o'zlarini tashayapti, o'zlarini olib qochyapti bular uje. Mana bu opamizni ham gapini eshitdingiz. Qozog'istonlik investorlar kelib, odamgarchilik yuzasidan xabar olishyapti, lekin O'zbekiston o'zimizni rahbarlarimiz o'sha eski gap. Ta'rifga tilojiz. Demak, 3 kishi vafot etgan va yana necha kishi o'sha yong'inda zarar ko'rgan xabaringiz bormi? 3 kishi vafot etgan voqea joyida, 4-chi shaxs mana ayollar hozir gapirdi, o'zini joniga qasd qildi, vijdoni qiynalganidan o'zini joniga qasd qildi. Men ular bolalariga qanday qarayman, bolalarning ko'ziga qanday etik qarayman deb uyida joniga qasd qilgan. Mana qolgan jabrlanuvchilar kuygan, 70% kuygan, 50% kuygan. Agar men ham turmush o'rtog'im mashinaqa bo'lib qolganda ham shukr qilardim-da, ujichi kelmaydi uji, biznikilar uji kelmaydigan bo'lib ketdi-da. Bolalarim so'raydi uji, dadam qani deb. Men ular savoliga javob berishga qiynalaman-da, vaqti kelsa dadam qani deb savol beradi, qizim rosa so'raydi dadasini.
Ben bunlardan iltimas kılardım. Teşap koymasın, yordam birsin. İki de farzantım var. Hemenimizin farzantımız var. Teşap koymasın, insafili yüzesinden yordam birsin koldan kegence. Bunlar koldan keledi. Yok bosayken, onlar da mesela yok ki düşünerdik de, bar da, bar ge, yok ki kıyın de, yok ki kıyın. Mesela ben de karhana tamamını denem, rahmet, meneş yengen girin iz, hadımlar geyem, koldan kegence. Her yığını da, anıqaları da koldan kegence ihsan yığıp, her birimizge ihsan yığıp, abar berdi üyümüzge. Rahmet şular geyem, şu iz hadımlar geyem. Şular çelik bosun, yordam bersin rahbarlar. Şunu sorardım, yani süt cereyanı başlandı. Süt cereyanı diyem hiç kaysi rahbarlar yok da. Fakat haz eyblanıcı deyip topulgen, neçen ismin eyblanıcıken, master eyblanıcı deyip topulgen de 3 kişi. Başka rahbarlar ucu yok. Süt cereyanı diyem bana, yani gepreylik desek. Ha, demek bugün vakiyanın pasta gibi şey, işçi kodumlar gibi, işte, teknik kodumlar gibi yüklerini yaptı. Rahbarlar cevapgarlıktan çetke çıkarıp böyle yaptı. Yani onlar hiç kayırda kayıt edilme yaptı. Hmm, şuna kabul yaptı da. Azlar bana korup durup siz hakikaten beni tarifke hocat koymadı. Tarifke tılacız. Hudali, Sardoban, Lakabalılar teşip bu yandı. Bana gizliyem, adli kodumlar ot koyu arıştı. Şimdi kulasa uzumuzdan. Mesela vakti geldi. Hesap kitap kılıp ben şunca işletip koydum ucu deyipti de o işletiyken pulu nime o adam ölüp gitti, benim ballarım ölüp gitti, yetim bop kaldı, tri yetim boldu benim ballarım. Ben şunca sarflap koydum ucu deyipti. Evet, çünarlı demek. Ben şimdi toktatırken bollarken yüreğim kurtarmıyor kaldı. Kulasa uzun izlen, azlar. Yenge. Angaren İstiklik Energiyas Stansiyasının mutasaddi rahbarları. Biz İstiklik Energiyas Stansiyası Angaren şehirden Angaren kömür konudan işlep çıkarılgan kömürge moslaştırılgan bolup bu kömürümüzni bosumiga ham boshqa holatlariga ham talabga javob beradigan shunga moslab qurilgan. Mutaxassislar qurgan. Lekin aynı kunda 2019-yilda issiqlik energiya stansiyasi tomonidan qozog'istonlik fuqarolarimiz investorlar sotib olgandan keyin olgan kundan boshlab Qozog'istondan ko'mir tashib olib kelinyapti. Nega bizni mana shu bir qadam uyimizni oldida shu issiqlik energiya stansiyasini oldida bo'la turib 15-20 kilometr uzoqlikdan qazib olib kelish mo'ljallangan bo'lib, nega biz endi Qozog'istondan hozir ko'mirni olib kelishimiz kerak? Nimani evaziga? Birinchidan Qozog'istonning ko'mirida mana hozir uchani 2019-yildan hozirgi kungacha 7 marta yong'in sodir bo'ldi. 7 marta 19-yildan hozirgi kungacha 7 marta yong'in sodir bo'ldi. Aynan mana shu Qozog'iston ko'mirini yoqqanligi sababli. Qolaversa bizni valyutamiz nega chetga chiqish kerak? Nega o'zimizni Angrendan ishlab chiqarilgan ko'mirlarni imkon darajasida foydalanmaymiz? Nega biz hozir bunday olganda texnikadan ham tejam bo'lar edi, boshqa texnikalardan ham bir pulni tejagan bo'lar edik. Ayni vaqtda Qozog'istonlik investorlarimiz, Qozog'istonlik fuqarolarimiz bu issiqlik energiya stansiyasini sotib olgandan keyin Qozog'istondan bo'lganligimi, Qozog'istonning ko'mirini sotib olish yoki bizni valyutamizni chetga chiqarishmi? Ularning maqsadi nima o'zi? Nega bizni mana shu oldimizda turgan mahsulotlardan biz unumli foydalanmaymiz? U bir qancha turda Angaren ko'mir konidan bir qancha turda chiqadi ko'mirlar. Nega uni hozir biz foydalanmaymiz? Nega bizni hozir valyutamiz chetga chiqish kerak? Qolaversa mana bu kechagi 6 oy oldingi yong'inda bir necha
fuqarolarimiz talofat ko'rdi, bir nechta fuqarolarimiz hayotdan ko'z yumdi. Bunga kim javob beradi? Nega mutasaddi rahbarlar barmoq orqasidan qarab ko'z yumib o'tiribdi? Nega bunga fuqarolar javob berishi kerak? Oddiy fuqaro. Rahbar javob bermaydimi? Qani bu investorlarimiz? Aylantirib bong uradi. Achchiq choylarni tepalardan chiqib ichishni biladi. Nega bunga e'tibor bermaydi? Vaholanki mana hozir mana shu xunuk voqealardan keyin, yong'indan keyin xonadonlardan borib bir marta xabar olgan, tergov jarayonida bir marta xabar olgan, ulardan maqsad tilxat yozdirib olib, bugungacha hozir barmoq ortidan qarab kelyapti. Nega qonun doirasida javob bermaydi? Mutasaddi tegishli idoralar rahbari prokuratura tomonidan ham bu masalada barmoq ortidan qarab kelyapti. Bir nechasiga mana o'sha bizga mana hozir murojaat qilgan mana shu murojaatchilarimizni mana bizga blogerlar assotsiatsiyasiga qilgan shikoyat arzasi mana bizda albatta bu shikoyat arzadan keyin biz surishtiruv o'tkazishga qaror qildik. Mana bir qanchasi bilan suhbatlashdik. Bu jarayonlarni hana hozirgi kunda juda achinarli hol. Na moddiy zararni qoplaydi, na ma'naviy zararni qoplaydi. Ularni fotolavhalarini ham biz taqdim etamiz ijtimoiy tarmoqda. Juda achinarli, ayanchli holatda. Shularga mutasaddi rahbarlar yordam berishini so'raymiz va bizni ijtimoiy tarmoqda kelib javob berishini ham so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.